Ada, nima qilganingiz bu? Yana piyoli sindirdingizmi? Qarilik qursin, bola, qo'limdan tushib ketdi. Bitta piyolada choyni ham eplab icholmaysiz a? A hozir keliningiz kelsa nima deyman? Keliningizni bitta idish tovog'i ham qolgani yo'q. Kechir, bolam, ataylab qilganim yo'q. Mana shu qo'llarim bilan bir umr halol mehnatim bilan sizlarni boqdim. Endi esa bu qo'llarim bir piyolani ushlashga ham yaramay qoldi. E sen nima qilib o'tiribsan? Taxtadan kosa bilan pila yasamanman. Nima? Siz ham dodamga o'xshab qariganingizda qo'llaringiz qaltirab piyolani ushlolmay qolasiz. O'shanda sizga mana shu taxta idishlardan ovqat beraman.